Yaman bir yaşım için bir tek öğlendiğimde ta ahire geçip öğrendiğimde şu böyle yaşa. Birinci kıyamet cümle cihange Allah'dan keledigen kıyamet. İkinci kıyamet umid bilen bir yastıkka baş koyup barenge yurenge konup tun hamrah kun hamrah bo'lgan farzandlaringni qornida ko'tarib, o'limni bo'yniga olib, farzand tug'ib, farzandlaringni oyoqqa qo'ygan, oq yuvib, oq tarab, o'zingni ko'chaga chiqarganda odamlarni yuzdagi holdek pokiza qilib chiqargan, jufti haloningdan, ayolingdan ayrilgan kuning, ayolingni qabrga qo'ygan kuning erkakka qiyomat bo'lib qolar ekan. O'g'illarimizni haftalab ko'rmaydigan kunlar bor. Bitta dasturmonni chayib berish kelinlarga malol keladigan joylari bor. Agar qushni qanoti butun bo'lsa, parvozi baland bo'lar ekan, bolam. Bitta qanot singandan keyin yerga yiqilganingni bilmay qolar ekansan. Shunda vaqtlar bo'ladi, janoza o'qiymiz. Ayollarning tobutini ko'tarib kelishadi. Janoza o'qilishdan oldin savol beramiz. Necha yil umr kechirgansiz ahli ayolingiz bilan? Hammalari har xil muddatda yetishadi. Rozimisiz, hozir janozani o'qiymiz, didor qiyomatga qoladi deganimizda yig'lab mingdan mingga roziman deb rozilik izhor qilishadi. Qabr tepasiga boramiz. Qabr tepasiga borib, ayollarni qabrga qo'yganlardan keyin odamlar sekin tarqalayotgan payt go'rkovlarni qo'llaridan ushlab iltimos qilgan otalarni ko'rdim. Bolam, ayolimni oldiga hech kimni qo'yma. Men o'zim tez kunda kelaman. Men seni yolg'iz tashab qo'ymayman deb oradan ko'p o'tmasdan ayolini qabrini oldidan qo'nim topgan erkaklarni ko'rdim. Bir tomondan yuraging ezilib yig'laysan. Bir tomondan tahassub qilasan, qandoq baxtli insonlar. Bir-birini tushungan, chiroyli umr guzaron qilgan, yonma-yon qabristonda yotgan er-xotinlarni ko'rganda tahassub qilasan. Bir xil hayoti farovon bo'lgan, bir-birini tushungan er-xotinlarni hayoti u dunyoda ham davom etar ekan, jannatda ham didor bo'lar ekan. Ilohim, har bir insonga umid bilan bosh qo'ygan, jufti haloli bilan qo'sha qarishi, o'tkizgan hayotidan chiroyli bir mamnun bo'lib, umr guzaron qilib, jannatda ham birga bo'lishni Alloh nasib etsin.